Ayjonga kelsak, Yunus Said, siz qancha vaqtdan bo'ladi endi musiqa bilan shug'ullanib kelyapsiz? Manaka musiqa endi shu maktab davrasidan ko'p aloqamanda musiqa edimman. Shu ko'x peshvoyim shu narsalardan. Sonra o'shalar ko'p aloqa topib ko'xga boraydi, bizda yoshlarlar birga chalaydi, ammo bizga ko'p mavqe bermaydilar. Agar chalsak, sonra ustod Shukur Unardo'z degan bir topa bor edi. Shu uni oldiga qo'shiq qilaydi, borsak uni oldan borib o'rgansak biroz. Sonra uni keyboard bor edi, harmoniya shu narsa. Keyboard yo'q edi, harmoniya bor edi uni oldiga. Shu uzoq joylar bor edi uni oldiga, qandoq qilsak undan biron nag'mani o'rgansak degan qilsak. Ammo o'sha odam menga yordam bergan birinchi boshlashgan Shukurlar Unardo'z deydi o'zi. Undan keyin sonra musiqa aloqa top aloqa ko'p edi, hozirgacha ham aloqa ko'proq bo'lib ketgan. Qolib ketdi shunaqa bir necha nag'malar o'rgandik, musiqa qolib ketdi to Sevdan kelganda. Sonra mana baqa safar qildik, Sevdan keldi, beri kelgandan keyin Bobur anjumanni qurdik berga. Bobur anjumanni qurgandan keyin Bobur anjumanni o'zlari bilan men biroz musiqani bilganim uchun bular meni tashviq qildi shu yo'lga. Mana shular tashviqi bilan hozirgacha mana shuncha qo'l bilan keladi. Juda ham yaxshi. Mana endi sizlar ikkovlaringiz bir shaharda ekansizlar-da, qanaqadir ish munosabati bormi oralaringizga? Mana endi siz o'zingiz ijod qilar ekansiz. Endi armiya xomaxo o'zbeklar orasida unchalik ko'p ham roij emas. Mana. Qanaqadir aloqalar bormi? Ne raqamda? Aloqalar bor, ammo vaqt ko'p nima bergan bilasizga. O'ltirishlarimiz bor, ammo bir gashtaklar bor, shunga o'ltiramiz, tamrin qilamiz. Bunda aloyda emaski, o'ltirsak, aloyda tamrin qilsak, mana shu o'ltirishlar bizga muzika qilamiz, shu tamrin bizga hisob bo'ladi. O'zbekcha endi ishlab chiqqan ashulalar bormi? Qanaqa qo'llanasiz? Kim tuzatadi? Ashulalar degan endi men ko'proq mana shu eski ashulalarni o'qiyman. Mulla Tojmatdan bor, ustoz Xayrmat Chovishdan bor, boshqa hunarmandlardan bor. Mana shularning ko'pisini masalan o'qiymiz hozircha. Hozir bir dona ashulada bu Kozimjonni yordam bilan menga bitta she'r bergan G'ulom Saxiy Vakilzoda janoblaridan. O'shani degan bir dona klip o'zim nima qilgan, bir dona kompoz o'zim qilganman. Ammo hozirgacha klip qilganimiz yo'q. Ya'ni ko'p vaqt bo'ldi buni kompoz qilmay, shuncha vaqt bo'lgani yo'q, shuni bir klip qilsak. Juda ham yaxshi. Agar unday bo'lsa tinglovchilarimizni bir hay shu yangi ijod etgan qo'shig'ingizdan kuylab bersangiz ham qo'shqorcha bilan bir joyga, yaxshimi? Bo'ladi. گلای نامین تو تکساندن گزل هاناتنم جسم جانم باغ ده دردان یل برگلم بور گلای نامین تو تکساندن گزل هاناتنم جسم جانم باغ ده دردان یل برگلم جسم جانم باغ ده دردان یل برگل سن اونم برلن اوتم برچه قرن داشم تلم سنگ ترک اهلی مدام بلگم سن آقا بل بلم سن اونم برلن اوتم برچه قرن داشم تلم سنگ ترک اهلی مدام بلگم سن آقا بل بلم گرگلی نامین تو تکسندن گزل هانتنم جسم جانم باغ ده دردان یل برگلم جسم جانم باغ ده دردان یل برگلم
lekin baxti ochilmay boysu senden yurak Marhaba senga meni onatlı canudulun O'zbekim baxti ochilmay boysu senden yurak Marhaba senga meni onatlı canudulun Gülay nomey tutup sandın güzel honatlım Cismi canım bağıda durdana yıllık vergilim Cismi canım bağıda durdana yıllık vergilim Juda ham rahmat Yunusjon. Demak, bu qo'shiqni kim kompoz qilgan? O'zingizmi? Kompoz o'zimdan, bala. Juda ham yaxshi, lekin endi buni qancha vaqt bo'ladi tutatgansiz o'zingiz? Valla buni 2 yil desam bo'ladi, 2 yil bo'ldi tutatganman, ammo klip qilganim yo'q. Buni klip qilsam balki chiroyliroq bo'lar. Va keyboard ham o'zimniki emas, bunga uncha balad emasman. Va ritmni porzalarini ham ololmadimki, biroz chiroyliroq bo'lsa. Qanchalik mana endi qiyin sizlar yosh xonandalarga mana shunaqa o'zbekcha she'rlarni olib, uni kompoz qilish nima muammolari bor? Juda zo'r kompoz qilmoq bo'lsa bir oson narsa emas kompoz qilmoq. Ammo men qo'shiq qildim, ko'proq kompoz qilay deb boshqa o'qishlarda, ammo imkoniyat bo'lmadi yo vaqt ko'p qisiq edi. Shuning uchun bilasizki, bera ish ham bor, ishlamasa ham bo'lmaydi mana. Albatta, xoma-xo. Ya'ni endi siz qanchalik masalan mana azimiy janoblarida yo shunga o'xshash boshqa shu o'zbek tili sohasida ijod etib kelgan ustozlarga ham murojaat qilasizmi? Qaraqa? Ya'ni ehtiyoj borga o'xshaydi o'zi. Tabii, tabii, ehtiyoj bor. Tabii, bizlar mana endi ustoz Shafi bilan degan tamosga biz hamesha kuchish qilamizki, biror yangi narsalar chiqaray deb. Shu boray mana taqriban 2-3 oy bo'ldi, shuni borasa gapiramizki, biror yangi narsalar azim musoyib chiqarsalar yaxshi bir kliplar qilib chiqarsa, ammo bu odam ham muzik tuzatganlar, ammo hozirgacha she'rlarni tayyorlaganlar yo'q. Mana endi Ustoz Azimiy sizga kelsak, ko'rilishcha so'nggi vaqtlarda ayniqsa mana endi shu o'zbeklar orasida ishtiyoq ko'p. Shunaqa ijodlarning ko'p bo'lishi. Ya'ni ko'proq yoshlarimizga ham qarasak, oldingi ashulalarni kuylaydilar ko'proq. Mulla Toj Muhammad Sarpulidan bo'lsinmi, yo Ustoz Xayr Muhammad Chopishdan bo'lsinmi, yo shunga o'xshash boshqa qatorlar. Ya'ni shunga qanaqadir bir siljish bo'lishi kerak deb o'ylaysizmi? Albatta, men shuning uchun ko'p maqolamga, musohabalarimga narsani yozganman. Bizlarni juda yoshlar ko'p iste'dodli, talantli nimalar bor. Afsuski, bularga zamina yo'q, sharoit yo'q ki, bular ta'sir qilsa, bularga o'rgatilsa, bular shunday sharoit yaratilsa. Bizlar mana men xususan shu ko'raman, shu ba'zi ayrim nimalarni ular juda masalan yaxshi chalarlar, yaxshi ovozlari bor. Endi bilasizki, sharoit boshqacha. To'g'ri, bir kishini bir o'qishi bor, bir kompozi bor, ovozi bor, chaladi, nima qiladi. To'g'ri, bir iqtisodiy yordam bo'lmasa, shundayki sponsor bo'lmasa, boshqa bir nimalar shunday bir zamina yaratmasa ko'p qiyin. Endi gapingiz to'g'ri. Ya'ni har doim Afg'onistonda bo'lsinmi, qayerga bo'lsinmi, har doim bizlarga qilsin, bizlar qilaylik deyiladi. Endi vaziyat belli, qiladigan bir kishi yo'q. Men aytayotgan gapim endi shunaqa odamlarni o'zi siljib bir narsa qilishga to'g'ri kelish uchun nima qilish kerak? Mana endi qarang, boshqa tillarda ijod etilyapti. Dari tili bo'lsinmi yo pashto tilida bo'lsinmi, to'g'rimi? Hech qaysiga ham birta kelib lukka pulni berib, mana bu sen qilgin deb aytmaydi. Har kim ham shu shikoyatga ega, himoyat yo'q bu narsalar. To'g'ri, to'g'ri. Lekin bu narsalar aytish bilan qiyinchiliklar raf etilmaydi va shunga o'xshash tinglovchilarning ishtiyoqlari ham o'rtadan ketmaydi. Shu sohada, masalan, sizday ustozlarning bo'lib turishingiz, masalan, qanaqa qilib shu yoshlarga yordam yetkaza olasizlar? Endi siz va boshqa sizlar qatori masalan. Endi albatta bizlar nimaligi shuki, bizlar uzoqqamiz. Bizlar bir joyda o'sha muhitni o'zida nima bo'lsa, ko'proq bizlar ish qila olardik. Mana ko'p planlar bor, ko'p rejalar bor, yaxshi-yaxshi barnomalar borki, na tanho bu muzik sohasida men folklor nimasi ko'p yaxshi yo nima bo'lsa ishla olaman. Ham biri taqiqqi jihatdan sizlarni muzikalarimiz, musiqimiz hech nima bo'lmagan, ishlanmagan, hech kim taqiq qilmagan. Borib qishloqlarda, viloyatlarda o'sha
nimada hunarmandlar bilan o'ltirib, ayniqsa mana shu folklor aytadigan nima, ular endi shunday nima qilganda ko'rasiz, ular sekin-sekin ular nima bo'ladi? Itib ketgan deb aytsak bo'ladimi hozir? Shundoq. Shundoq nima bo'lgan? Shuning uchun men nimam shungaki shundan odam ish olsa, shundayki tayoqqa, shundayki barnomalar nima tuzatsa, endi na tanho bu muzik nimasi emas, bunga kim nimasi keladi, masalan bir konsert folklor nimasini sotsangiz bunga kim keladi, cholg'ularda nimasi keladi, ashurlar keladi, gruppa nimalar keladi, o'yinlar keladi, shundayki hamma narsa unga keladi, dostonlar keladi, mana bu guruhlarga o'xshagan baxshi nimalarda nimasi kiradi, buni o'zini agar buni bir programma tuzatsangiz albatta juda bu bir yaxshi nima keladi, chiroyli keladi. Endi sizni ijodingizga qaytsak, sizni so'nggi ijodingiz nima narsa bo'lgan, ya'ni melodiy bir shaklida qaysi ijodni qilgansiz? Mani ijodlarim ko'p, endi albatta shu nimaga odam nimada bizlar masalan agar xohlasanglar bularni yozsanglar, bunga bilasizki banklarga katta pul kerak. Albatta. Buni masalan men bir chalgan bilan bu nima emas. Buni masalan men fantaziya qilsanglar, buni o'ylasanglar, buni yoniga masalan ritmlar kerak, doira kerak, bunga tabla kerak, shuni navbat bilan masalan boshqa asbob, musiqa asboblari kerak. Bir nima bo'ladi? Bunga buni yozishiga pul kerak, buni klipiga, hammasiga nima bo'ladi? Endi past qaytsam o'sha savolimga, endi siz aytayotgan gapim bu ediki, masalan so'nggi ijodingizdan bizlarga bir nima qilib hozir chalim bersangiz va keyin o'sha haqida ham ma'lumot bersangiz, qachon ijod etganingizni masalan. Bo'ldi.
juda ham yaxshi, ajoyib sesi bor bu qo'shqonchani. Mana endi bu ijod haqida aytib bersangiz, qachon tushayotgansiz va nima haqida, qanaqa? Albatta bu nimalarni tushatish o'zi bir vaqt kerak, bir taxayyul kerak, shunday. Bu ancha vaqt bo'ladi, qariyb 2-3 oy bo'ladi men buni bu kompozitor ustiga ishlayapman. Ishladim mana shunday nima bo'lgan. Endi bu tanov bu emaski, ribob nimasi bo'lsa. Buni yonida bad boshqa agar sharoit nima bo'lsa, imkon bo'lsa boshqa nisbatlar qo'shib. Albatta endi shu ham endi bir she'r asosida tushadi, shundaymi endi? Yo. Bu she'r asosida tushmaydi, melodiy faqat shu qanaqa. Endi bundayki she'rlari borki, masalan, she'r oladi, o'sha she'rga qarab ohang soladi, kompoz bo'ladi. Ammo ayrim zamon bo'ladiki, masalan, sizga bir fikringizga bir nima qaytadi, o'z fantaziya qilasiz, tushatasiz. Keyin uninga bir shoirga nima qilasiz, aytasiz, mana shunday, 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 ular o'sha ohangning asosiga ular she'rni taslim qiladi, tushatadi. Bunday.